Andijonda bitta joyda ma'ruza qildim. Shu yerda aytdim. Bitta bola bilan dadasini salom qoriga yaxshi ko'rishgandan keyin meni o'g'lim yo meni dadam deyishadi. Darrov solishtiraman. Agar o'g'li dadasidan zo'r kiyinib olgan bo'lsa, mana shu bolani qaytib bir tiyinga olmayman shu bilan. Agar o'g'li dadasidan yaxshi kiyinib olgan bo'lsa, u bolaga nisbatan meni hurmatim yo'q bo'ladi. O'zing uchun bilib olinglar, bu yaxshi emas. Dadamizdan ko'ra yaxshi kiyinib yurishimiz bu bolalar yaxshi emas. Bugun ko'chada karrlar nikkil bo'lib, samovarda, restoranda, hop, qanday zo'ring-ku, men sizni qanday yurishingizni obsujdat qilmoqchi emasman. Savol bering, onaxon nima kiyaptilar, nima o'rayaptilar, nima boshlariga demoqchiman-da. Nima yeyaptilar, otaxon. Agar sizni kurtkangiz otangiznikidan chiroyli bo'lsa, men sizni hurmat qilmayman, ochiq to'g'risi. Qori bo'lsangiz ham, namozxon bo'lsangiz ham, kim bo'lsangiz ham. Unaqa qilmanglar deyman. Men sizlarga shunaqasilar demoqchi emasman.